Assalomu alaykum aziz abituriyentlar. Sizlar bilan 14-chi darsni boshlayapmiz. Demak, 14-chi darsda biz Buxoro xonligining ijtimoiy-iqtisodiy hayoti, Shayboniylar davlatining, ya'ni Buxoro xonligini tashqi ahvoli, tashqi aloqalari va mamlakatning madaniy hayoti kabi mavzular bilan tanishamiz. Unda biz boshladik darsni. Demak, birinchi mavzumiz bu 16-chi asrda Buxoro xonligida ijtimoiy-iqtisodiy hayot va Shayboniylar davrida o'tkazilgan islohotlar. Demak, Shayboniylar davlati tuzilgan paytda mamlakatda yer egaliklari, xo'p, endi amlok yerlar, xususiy yerlar va vaqf yerlarga bo'linar edi. Davlat yerlarini, xonga qarashli yerlarni o'zi mulki xos, mulki maxsusa deb atalgan edi. Endi mulki xolis yerlari qanday shakllantirilgan? Mulki xolis yerlari sotib olish yo'li bilan shakllantirildi va u yerlarning 3dan 2 qismi davlat ixtiyorida qoldirilardi. Buni evaziga esa o'sha mulkdor barcha soliqlardan ozod etilgan edi. 1512-yilda kelganda Shayboniylar tomonidan Movarounnahr ikkinchi marta egallandi va ikkinchi marta egallanganda Shayboniylarning eng yoshi ulug' kimsasi bu Jonibek sulton hisoblanardi va u mamlakatni bo'lib berish imkoniyatini o'z zimmasiga oldi. Endi Shayboniylar davlatida yerlar asosan suyurg'ol va talxo shaklida taqsimlanar edi. Demak, o'sha 1512-yilda kelganda Jonibek sulton Toshkentni Suyunchi Xo'jaga beradi, Samarqandni Ko'chkinchi sultonga berdi, Buxoroni esa Mahmud sultonning o'g'li Ubaydulloh xonga bergan edi va o'zi esa Miyonqol hududlarini qo'lga kiritgan edi. Xo'p, endi 1507-yilda kelganda Shayboniy xon tomonidan pul islohoti o'tkaziladi va unga ko'ra Shayboniy xon 5.2 gramlik kumush tangalarni zarb ettirgan edi va uning zarb ettirgan 5.2 gramlik kumush tangalari 24 ta mis tangaga teng edi va Temuriylar davridagi bu tangalar esa 8 gramdan chiqarilgandi va Temuriylar davridagi kumush tangalar 6 ta mis tangaga teng edi. Demak, Shayboniylar davriga kelib pul qadrsiz holatga kelgandi. Shayboniy xon tomonidan o'tkazilgan pul islohoti mamlakatda, demak, xazinaga tushadigan daromadni, dehqonlarning xarid quvvatini oshirish imkoniyatini yaratib bergan edi. Shayboniy hukmdorlardan yana bir Abdullohxon ikkinchi davrida mamlakatda kumush tanga chiqariladi va bu tangani chiqarishda birinchi navbatda kumushning narxini ko'tarilganligi hisobga olingan edi. Demak, o'sha kumush narxi hisobga olinadi va uning tangasi, yangi chiqargan kumush tangasi 30 ta mis tangaga, eski kumush tangasi esa 27 ta mis tangaga tenglashtirilgan edi. Keyinchalik Abdullohxon ikki oltindan, ya'ni tilladan pul islohoti o'tkazdi va pul tilla tangalarni tarkibini o'zi tekshirar edi va bu tangalar davlat uchun qanday imkoniyatlar yaratib berdi? Birinchi navbatda bu mamlakatning markazlashuviga, xazinaga daromadning ko'p tushishiga va savdoni rivojlanishiga olib kelgan edi. Shayboniylar endi sug'orish tizimlarida ham islohot o'tkazishdi. Daryo, Vaxsh, Murg'ob, Panj kabi daryolar imkoniyatidan juda keng foydalanishadi. Ayniqsa shu Zarafshon daryosidan Abdullohxon 2 davrida keng foydalanilgan edi. Birgina Qashqadaryoning o'zidan Kesh viloyatiga 10 dan ortiq kanallar chiqarilgan edi. Shayboniy xon 1556 va 1585 yillar oralig'iga kelganda Zarafshon daryosidan imkoniyatlardan keng foydalangan edi va bu yerda Nurata darasi, Nuratadagi Beklarsoy darasidagi Xonbanda suv omborini qurdirgandi. Bu suv ombori o'zida 1 million 200 ming suvni sig'dira olar edi. Demak, Abdullohxon keyinchalik o'zini usti yopiq bozori Abdullohxon timini ham qurdirgan edi. Bu yerda ko'plab Buxoro, Qo'qon, Xiva, Buxoro o'zini savdogarlari Qo'qon, Xiva, Eron, Qozoq juzlaridan kelgan savdogarlar savdo qilishar edi. Demak, davlat boshqaruvi ham bilamiz o'sha Shayboniylar davrida xuddi Temuriylar davridagi kabi bo'lgan edi. Demak, bosh vazir bu devonbek hisoblangan, u katta nufuzga ega edi va keyingisi o'sha bu lavozimlar mamlakatda aytib o'tilgan edi. Xo'p, endi mamlakatda soliqlar turlari bor edi. Asosiy soliq bu xiroj solig'i hisoblanib, u hosilning 30-40% tashkil hisobini tashkil etardi. Undan tashqari davlat xarajatlari, xon xarajatlari va maxsus qo'shin xarajatlarini qoplash uchun ixrojot solig'i yig'ilardi. Undan tashqari pul joiz bo'lganda juziya soliqlari ham yig'ilgan. Savdogarlardan zakot solig'i olinardi va mamlakat pulga muhtoj bo'lgan holatda favqulodda soliqlar yig'ilgan va aholining 12 kunlik majburiyatlari, ya'ni bor edi bular devorlarni ta'mirlash, ariqlar qazish kabi ishlarga majburiy ravishda 12 kun muddatga safarbar etilgan. Bu esa xalq orasida bekor majburiyati deb atalgan bo'lsa, Shayboniylar davriga kelib bu yasoq deb atala boshlangan edi. Demak, bu mavzu bo'yicha beriladigan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Demak, keyingi mavzuga o'tamiz. Demak, aziz abituriyentlar, ikkinchi mavzumizga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi mavzumiz bu Buxoro xonligining tashqi siyosati.
Buxoro Abdullaxon 2 davri kelib nihoyatda taraqqiy etgandi va birinchi navbatda 16-asrning 2 yarimiga kelib, ular Buxoro Rossiya bilan aloqalar o'rnatgan edi. Abdullaxon 2ning maqsadi savdo-sotiq aloqalarini rivojlantirish orqali o'zini davlatini siyosiy mavqeini mustahkamlab olishni ko'zlagan edi. Bu davrlarda, ya'ni 16-asrga kelganda Rossiya 1552-yilda Qozon xonligini, 1556-yilda kelganda esa Astraxon hududlarini zabt etdi. Undan keyin Qrim va G'arbiy Sibir hududlarini zabt etib, Buxoroga yaqinlashgan edi. Aynan shu davrlarga kelganda Buxoroning eng yaqin qo'shnisi bu Rossiya bo'lib qoldi. Bu nima bilan xarakterlangan? Qozon tatarlari, boshqirtlar va Orenburglar bilan til, din, madaniyat yaqinligi bilan baholanar edi. 1557 va 58-yillarga kelganda Abdullaxon 2 tomonidan Rossiyaga elchi jo'natilgandi va ayrim ruxsatnomalar so'ralgandi. Rossiyaning birinchi navbatdagi Buxoro bilan aloqa o'rnatishdan manfaatdorligi O'rta Osiyo bilan savdo aloqalarini yo'lga qo'yish va uning hududi orqali boshqa Osiyo davlatlari bilan savdo-sotiqni yo'lga qo'yishi va asosan Hindistonga chiqishni maqsad qilib qo'ygan edi. Moskva savdo kompaniyasi tuzilganida 1555-yilda ular asosan Rossiya va unga tegishli hududlar bilan savdo qilish imkoniyatini qo'lga kiritishadi. Demak, 1558-yilga kelganda ular Antoni Jenkinson boshchiligidagi elchilarni Buxoroga jo'natishgan edi va Buxoroga kelgan bu elchilar birinchi navbatda Buxoro bilan aloqalarni o'rnatdilar va ular bilan yaxshi munosabatlar o'rnatishgan edi. Rossiyaning Astraxan shahri orqali Makkaga, ya'ni haj safarlariga borishar edi. Endi o'sha paytlarda Rossiya bilan Usmoniylar o'rtasida ham munosabatlar keskinlashib ketgan edi. Ya'ni 1569-yilga kelganda sulton Rossiyaga qarshi urush boshlaydi va Rossiya podshosi 1572-yilga kelganda sulton talablarini tan olishga majbur bo'ldi. Endi Rossiya bilan Buxoro o'rtasidagi eng munosabatlar keskinlashgan hudud bu Sibir hududi hisoblanardi. Janubi-g'arbiy Sibir hududlari asosan o'sha paytlarda Shaybon ulusiga, ya'ni Shaybonga tegishli bo'lardi va 1563-yilga kelganda Abdullaxon 2ning yordami bilan Ko'chimxon, demak, Sibir taxtini egalladi. Rossiya hukumati esa 1571-yilga kelganda unga qarshi Yermak boshchiligida qo'shinni jo'natdi. Lekin janglarda dastlab Yermak g'alaba qozonsa-da, 1574-yilga kelib mag'lubiyatga uchradi va vafot etgan edi. Demak, 16-asrdan boshlab Rossiya markazlasha boshladi. 17-asrga kelganda Rossiya va Buxoro o'rtasidagi munosabatlarda yangi davr boshlanib ketgan edi. O'sha davrda savdolar ham ancha yuqori, ya'ni 1 million rubl aylanmasiga yetgan holatlar aks ettirilgan ekan. Demak, 17-asrga kelganda Rossiya va Buxoro munosabatlari o'rtasida yangiliklar paydo bo'ldi. 1620-yildan 1675-yilgacha bo'lgan davrda Rossiyaning o'zi xonliklarga, asosan Buxoroga 4 marta elchi jo'natilganligi aytib o'tiladi va o'sha 17-18-asrlarning o'zida ikki o'rtadagi tovar almashish 100 ming rublni tashkil etdi. Va 1620-yilga kelganda Rossiya podshosi tomonidan Ivan Xoxlov boshchiligida elchilar guruhi jo'natilgan edi. Bu elchilar guruhining asosiy vazifalari Buxoro xonligining tashqi siyosiy ahvolini o'rganish, undagi yo'llarni o'rganish, qalalarning ahvoli va qo'shinini o'rganishi kerak edi, deydi. Va Piotr I davriga kelganda 18-asrdan boshlab Rossiya Buxoroni o'ziga loyiq raqib deb hisoblamas edi. 1721-yilga kelganda Rossiya tomonidan Florio Beneveni boshchiligidagi elchilar jo'natildi va Florio Beneveniga qanday vazifalar topshirilgan? Bu vazifalar birinchi navbatda xonliklarga boradigan, ya'ni Buxoro xonligiga boradigan suv va quruqlik yo'llarini o'rganish, savdo-sotiqni rivojlantirish, qayerda qancha oltin borligini aniqlash, qalalar va garnizonlarning ahvolini o'rganish, Rossiya gvardiyasini taklif qilish, keyin Buxoro, Eron, Usmonli turk davlatlari bilan aloqalarini o'rganish masalalari topshirilgan edi. To 1725-yilgacha, ya'ni 3,5 yil davomida Florio Beneveni ochiq va yopiq xatlar bilan podshoga ma'lumotlar yetkazib turgan edi. Xo'p, endi keyinchalik endi Buxoro Eron va Hindiston o'rtasida eng talash bo'lgan hudud bu Xuroson masalasi hisoblanardi. Xuroson uchun tortishilganda Eron bilan Shayboniy xon, Ubaydullaxon va Abdullaxon 2 davriga kelganda, demak, Shayboniylarning qo'li baland kelgan edi Erondan va
Abdullohxon ikki o'sha Abbosiylar, ya'ni Safaviylar bilan kurashgan paytda Marv, Mashhad, Nishopur hududlarini Erondan tortib olganligi manbalarda keltirib o'tiladi. Hindiston bilan Buxoroning munosabatlari, Hindiston bilan Buxoro o'rtasidagi munosabatlar Bobur va Shayboniyxon o'rtasida boshlandi. Bobur va Ko'chkinchixon o'rtasida Ko'chkinchixon 200 ta ot jo'natgandi va ikki o'rtada munosabatlarda iliqlik paydo bo'ldi. Keyinchalik Abdullohxon ikki Akbar shohga elchi jo'natdi va birgalikda Eronni bo'lib olishni taklif qildi. Lekin diniy bag'ri kenglik va tinch yashash tarafdori bo'lgan Akbar shoh buni rad etdi. Oradan davrlar o'tib 1586-yilning 23-avgustida Akbar shoh demak Abdullohxon ikkinchiga elchi jo'natadi va birgalikda Eronga yordam berish kerakligini va Usmoniylar davlat tomonidan Eronni bir qismini bosib olinganligidan u tashvishda ekanligini bildirib o'tadi. Lekin Abdullohxon ikki o'zini ashaddiy raqibi hisoblangan Eronga yordam berishni istamagan edi va natijada ikki o'rtadagi munosabatlar sal sekinlashgan holatda yuz bergan ekan. Va Shohjahon va Aurangzeblar davrida ham Buxoro bilan aloqalar yaxshi bo'lgan. Demak, Buxoro xonligini tashqi siyosati haqidagi ma'lumotlar berilgan mavzumiz shu iborat edi. Keyingi mavzuga o'tamiz. Demak, keyingi mavzumiz Buxoro xonligida madaniy hayot. O'sha davrda Buxoro xonligi madaniy hayotida arab, fors va turkiy tillarning ahamiyati katta edi. Ayniqsa fors tilini barcha g'azal yozish darajasida bilar edi. Demak, o'sha davrda ko'plab ijodkorlar ijod qilishdi. Asosan matematika, astronomiya, tibbiyot sohasi kabi fanlar ma'lum darajada rivojlangan edi. O'sha davrda ijod qilgan ijodkorlar tabiblar iftixori Muhammad Mazid, ko'z kasalliklarini davolashda nom chiqargan Shohali ibn Sulaymon, jarroh Mavlono Boqolar bor edi va davolash bo'yicha dastur asarining muallifi Sultonali Samarqandiy hisoblanardi. Xo'p, endi va ko'z kasalligini davolashga oid kitob chiqargan Ubaydulloh ibn Kahhol va Ruzbekxonlar bor edi. Matematika sohasida Bobokalon Samarqandiy, Kafkabiylar bor edi va keyingi davrda ya'ni astronomiya sohasida ijod qilgan Muhammad Husayn Buxoriyning qibla tomonini topish ma'rifati va Farozining oy fazolarining tengligi haqidagi risola degan asarlar bor edi. Ayniqsa demak Subhonqulxon davrida madaniyat rivojlantirildi. Uning o'zi tibbiyot, ya'ni dori shifoni qurdirgandi aholini davolash bo'yicha va o'zining kitobi ham chiqarilgandi. Ya'ni qanday asar? Bu subhoniy tibbiyoti bo'yicha davolash sohasi chiqarilgan edi Subhonqulxon davriga kelib. Endi keyingi davrda ko'plab asarlar yaratildi. Birinchi navbatda Muhammad Solih va Kamoliddin Binoviy Shayboniyxonning hayoti bilan bog'liq asar yaratishdi. Demak, kamo Muhammad Solihning Shayboniy nomasi o'zbek tilida yozilgan edi va unda Shayboniyxonning har bir yurishlar aks ettirilgan. Kamoliddin Binoviyning Shayboniy nomasida esa o'sha Buxorodagi voqea, Shayboniyxonning 15-chi asr oxiri 16-chi asr boshlaridagi Dashti Qipchoqdagi ahvol va Shayboniylar davlatini Eron Safaviylari bilan o'rtasidagi aloqalari aks ettirib borilgan edi bu kitobda. Undan tashqari Hofiz Tanish Buxoriyning Abdulla nomi yoki ikkinchi nomi Shahnomai Shohiy, Muhammad Haydarning Tarixi Rashidiy asarlari va nimani va boshqa shu kabi asarlar yaratilgan edi mamlakatda. Demak, endi eng mashhur asarlardan biri Hofiz Tanish Buxoriyning Abdulla nomi asari edi. Unda qanday ma'lumotlar keltirilgan? Chingizxon boshchiligidagi mo'g'ullarning Movarounnahrga hujumi va ularning hukmronligini o'rnatilishi, Dashti Qipchoqda Abulxayrxon davlatining tuzilishi, Shayboniyxonning Movarounnahrga hujumi va uning birlashtirishi mamlakatni, uning o'limidan keyingi ahvol, Abdullohxon ikkini birlashtirish yo'lidagi siyosiy ishlari aks ettirib borilgan edi. Demak, 16 va 18 asrlarda ko'plab tarixiy asarlar yaratilgan ekan. Adabiyot sohasiga to'xtaladigan bo'lsak, adabiyot sohasida Kamoliddin Binoiy, Muhammad Solih, Shayboniyxon, Ubaydullohxon, Nazafiy kabi ijodkorlarning ahamiyati juda katta edi. Birgina Shayboniyxonning o'zi ham ijodkor hisoblanib, uning kulliyoti hozirgi Istanbulda saqlanadi. Demak, Shayboniyxon o'zining asarlarida Samarqandni, demak, jannatga, Buxoroni esa Kabaga o'xshatgan edi. Ubaydullohxon Qulubaydiy, Ubaydulloh taxalluslar bilan ijod qildi. G'azal, ruboiy, qitta-tuyuq janrlarda ijod qilgan edi va u arab, fors, turkiy tillarda kulliyot bitgan, arab, fors tillarini yaxshi bilar edi va o'shalarda kulliyot bitdi. U Bobur Mirzodan keyin ruboiy navzlikni rivojlantirdi va cho'qqisiga chiqardi. Ahmad Yassaviydan keyin esa hikmat navzlikni rivojlantirgan edi. U 220 dan ortiq hikmatlar yozganligi haqida ma'lumotlar keltirib o'tiladi. Keyingi ijodkorimiz bu
Demek Mirzo Abduqodir Bedir hisoblanardi. U 1644-1721-yillarda yashab o'tgan. Asli shahri Sabizlik. Xalq orasida uni Abdulmavoniy deb atashardi. U demak Hindistonda Dehlida vafot etadi. Ko'plab asarlar yozgan edi. Undan keyingi ijodkorimiz bu Saido Nasafiy, Buxoro shoirlari taxtida sulton rutbasi bor edi uni. Uning eng mashhur asari bu Hayvonotnoma hisoblanardi. Unda hayvonlar vositasida o'sha paytdagi hukumat yoritib beriladi. Keyingisi Turdi Farog'iy. Turdi Farog'iy o'zining ko'plab g'azallari, ruboiylari bilan mavjud tuzumni tanqid ostiga olgan. Tor ko'ngillik beklar manman demang, kenglik qiling degan she'rlari bilan tanqid qilardi. Endi mamlakatdagi qurilish sohasiga o'tadigan bo'lsak, o'sha davrda Samarqandda Shayboniyxon madrasasi qurilgan edi 16 asrda. Xo'p, endi keyin Buxoroda esa ko'plab madrasalar, ya'ni Ko'kaldo, Buxoroda Ernazar Elchi, Nodir Devonbegi madrasalari, Mirara madrasalari kabi madrasalar ko'plab bunyod etilgan edi. Toshkentda Baroxon bilan Ko'kaldosh madrasalari barpo etiladi. Registon ansamblini shakllantirish 16 asrning birinchi yarmida boshlangan bo'lsa, lekin asosan u 17 asrga kelib, ya'ni Yalangto'shbek Bahodir davriga kelib shakllantiriladi. Yalangto'shbek Bahodir, demak 17 asrning ikkinchi yarmiga kelgan, birinchi yarmiga kelganda o'sha Registon ansamblini, ya'ni Sherdor va Tillakori madrasalarini qurdirib borgan edi. Endi ta'lim tizimiga o'tamiz. Shayboniylar davrida ta'lim tizimi ko'p bosqichli amalga oshirilgan edi va maktabda ular 6 yoshdan olingan va 2 yil o'qishgan. Keyinchalik madrasaga o'tishardi. Madrasa ta'limi 3 bosqichda 7 yildan bo'lgan. Jami 21 yil o'qishar edi. Keyinchalik endi Ashtarxoniylar davriga o'tadigan bo'lsak, Ashtarxoniylar davrida maktabda 6-7 yoshdan olinardi va u yerda ular demak 5-8 yil o'qishgan edi. Va bu davrda dastlab birinchi haftiyaga o'rgatilgan, ya'ni Qur'oni Karimni 7-dan biri. Keyinchalik madrasalarga o'tib o'qitiladigan bo'lsak, o'sha davrda mamlakatda 150 dan ortiq madrasa bor edi va madrasalarda ham uzoq, ya'ni 7-12 yil davomida o'qishganligi aks ettirilgan edi. Ya'ni madrasalarda ilm avvali ilm degan darslikda o'qishdan boshlangan ekan. Demak, bu mavzumiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Aynan shu mavzuga e'tiboringizni diqqat bilan qaratishingizni so'raymiz, chunki bu madaniyat sohasidan albatta bizga test savollarda tushadi. Demak, keyingi mavzuga o'tamiz. Demak, keyingi mavzumiz Buxoro amirligining tashkil topishi. Eronda kuchli davlat tuzgan Nodir shoh 1736-yilda kelganda o'zining o'g'li Rizoqul boshchiligidagi qo'shinni Buxoroga jo'natgan edi egallab olish uchun. Lekin Xiva xoni Elbarsonning yordamga kelayotganligini eshitgan Nodir shoh o'g'lini orqaga qaytaradi va 1740-yilda kelganda o'zi bostirib kirdi va o'sha paytda Buxoroda xoinlik yuz beradi va Muhammad Hakim Beyning o'g'li Muhammad Rahimbey Eron tomoniga o'tib ketdi. Natijada Buxoro taslim bo'lishga majbur bo'ladi. Muhammad Rahimbeyga xalq orasidan 1000 kishilik qo'shin tuzib berilgan edi. Muhammad Hakim Beyning o'zi esa bosh qo'shbegi, ya'ni bosh vazir lavozimini egallab olib, davlatni boshqarayotgan edi. 1743-yilda kelganda Muhammad Hakim Bey olamdan o'tdi. Amalda butun hokimiyat o'g'li Muhammad Rahimbey qo'l ostida qolib ketgan edi. Demak, bu Abul Faysxon va Nodir shohlar 1747-yilda kelib, suiqasd natijasida o'ldirilar edilar. Xo'p, endi ular o'ldirilgandan keyin hokimiyat tepasiga 1756-yilda Muhammad Rahimbey keldi. Endi Mang'itlar sulolasidan bo'lgan Muhammad Rahimbey Chingizxonga to'g'ridan-to'g'ri qon qarindosh bo'lmaganligi bois o'zini xon emas, amir deb atay boshlaydi. Shu sababdan ham 1756-yildan boshlab Buxoro xonligi xonlik emas, endi amirlik deb atala boshlandi. Muhammad Rahimbey 1756 va 1758-yillarda hukmronlik qilgan. U hukmronligi davrida 4 yil davomida Miyonqol, Nurota, Qubidiyon, Boysun, Shahrisabz, Urgut hududlarini bo'ysundirishga harakat qildi. Bo'ysunishni istamagan qabilalarni esa turgan joylardan ko'chirib yuborish siyosatini yuritgan edi. Undan keyin hokimiyat tepasiga kelgan Doniyorbek otaliq 1758-yildan 1785-yilgacha boshqardi va u davlatni boshqarishda ommaga emas qo'shinga tayana boshladi va uni davriga kelib mamlakatning o'sha Balx, Hisor, Ko'lob, O'ratepa hududlari mustaqillik yo'lini tutgan edi. Hokimiyatga undan keyin o'g'li Amir Shohmurod keldi. Shohmurod shayxning, Shayxul Islomning tavsiyasi bilan bozorda hammollik qilar va pichoqqa qin yasab sotib tirikchilik qilardi. U xalq orasida Amiri Ma'sum nomi bilan mashhur bo'lgan. Demak, u 1785-yildan to 1800-yilgacha, demak 85-yildan 800-yilgacha hukmronlik qildi va uning davriga kelganda mamlakatda juda yaxshi hayot tiklana boshlagan. Chunki u barcha keraksiz soliqlarni bekor qilgan yoki kamaytirgan, xiroj solig'idan tashqari xiroj solig'ini ham ma'lum bir nimaga kamaytirib yuborgan. Zarafshon, Qashqadaryo, Amudaryo daryolaridan keng holatda foydalanishlar olib borgan edi.
Unda shunday yozuvchilar yozadi o'zining asarlarida. Ahmad Donish aytadiki, uning davlati va xalofati zamonida Buxoro muzofoti gullab yashnadi deydi. Uning o'tkazgan pul islohoti mamlakatning iqtisodiy hayotini anchagina tiklagan edi. Ayrim lavozimlarni bekor qildi, ayrim lavozimlarni mavqeini ko'tardi. Ya'ni qozi askar va saroy muxtasib raislarning imkoniyatini juda ko'targandi, chunki bozordagi tosh tarozi masalalariga alohida e'tibor berilgan. Demak, bu mavzu haqida beradigan ma'lumotlarimiz ham shulardan iborat edi. Keyingi mavzuga o'tamiz. Demak, keyingi mavzumiz amirlikda markaziy hokimiyatning mustahkamlanishi. Amir Shohmurod 1800-yilda vafot etganidan so'ng hokimiyat tepasiga uning o'g'li Amir Haydar keldi. Amir Haydar yoshligi sababli, ya'ni 1800-yildan 1826-yilgacha hukmronlik qildi. Amir Haydarning yoshligi sababli amirlar, beklar, viloyat hokimlari undan mustaqil ravishda harakat qilishga intildi. Lekin ularning mustaqilligini tugatgan Amir Haydar ularning yerlarini tortib oldi va o'zini mulkiga qo'shib, aholiga ijaraga bera boshladi va davlat ixtiyoridagi yerlarni ko'payishi va ijaradorlarni ko'payishi natijasida aynan Amir Haydar davriga kelib, mamlakatda iqtisodiy hayot tiklana boshlagan edi. Demak, u Xo'jand va O'ratepa hududlari uchun Qo'qon bilan urushlar olib borishga harakat qildi. Shahrisabzni o'z qo'l ostida ushlab turish uchun ham uzoq yillar davomida kurashishga majbur bo'ldi. Amir Haydarning ukasi Din Nosirbek 1804-yilda Marfda unga qarshi isyon ko'taradi. Shu isyonda isyon bostirilgandan keyin Din Nosirbek Marfdan nimaga? Eronga qochib ketgan edi. Keyinchalik bu qo'zg'olondan tashqari 1821-yilga kelganda aholi orasida soliqlarni muddatidan oldin yig'ib olinishi va qorachilikka safarbarlik natijasida qo'zg'olon ko'tarildi, miyon qoldi. Bu qo'zg'olonni bostira olmagan Amir Haydar qo'zg'olonchilarga mulkiy va shaxsiy daxlsizlik huquqini berishga majbur bo'ldi. Amir Haydar 1826-yilda vafot etganidan so'ng uning birin-ketin ikkita o'g'li taxtga o'tqarildi va u ham ular ham qatl etiladi. Natijada uning uchinchi o'g'li Amir Nasrulloh taxtga kelgan edi. Bu Amir Nasrulloh 1826 va 1860-yillarda hukmronlik qilgan hukmdor hisoblanib, tarixda u Qassob Amir nomi bilan mashhur bo'lgan. U 30 yil davomida 1856-yilga qadar bo'lgan davrda Shahrisabz va Kitob hududlarini bo'ysundirishga harakat qildi va nihoyat 1856-yilga kelib bu hududlarni xila bilan egallagan edi. U endi o'zining keyingi e'tiborini, demak, harbiy islohotlar o'tkazdi va keyingi e'tiborini Qo'qonga qaratadi va 1842-yilga kelganda Qo'qon xonligini bosib olib, hatto Nodira begimni ham qatl ettirgan holatlari ko'rsatilgan edi. U Buxoroga Buxorodan Qo'qonni bosib olgandan so'ng Ibrohim Dodxoh boshchiligidagi o'zining elchilarini, demak, Qo'qonga noyib qilib qoldirdi. Lekin Qo'qon aholisi isyon ko'targanligi uchun Nasrulloh yana qaytib kelib Qo'qonni qamal qilganida 40 kun qamal qiladi, lekin Xiva xoni hujumga o'tayotganligini eshitgandan keyin Buxoroga qarab u qaytishga majbur bo'ladi va 1843-yilda Xo'jand va O'ratepani bosib olish uchun yo'lga chiqdi. Buxoro bilan, demak, Xiva o'rtasida 1843-yilda Hazorasp yaqinida Marf masalasida jang bo'lib o'tadi va bu jangda, demak, o'sha Amir Nasrulloh qo'shinlari Buxoro qo'shinlari mag'lubiyatga uchragan edi va 1843-yilda jangda mag'lubiyatdan 45-yilda kelganda Xiva Marfni to'liq bosib olgan edi. Demak, bu mavzu bo'yicha ham ma'lumotlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi mavzuga o'tamiz. Demak, keyingi mavzumiz Buxoro amirligida davlat boshqaruvi mavzusi. Demak, Buxoro amirligiga kelganda arkon va davlat masalalari anchayin zaif holat kelib qolgandi. Aynan butun hokimiyat amirning qo'lida to'plandi va ma'lum bir shaxslar davlatni boshqarishni boshladilar. Mamlakatda 300dan ortiq lavozimlar bordi va shularning eng yuqorisi 30 lavozim hisoblangan edi. Davlatda yerlar ham quyidagicha ifodalangan. Misol uchun 100 ming tanob yeri bo'lsa bir tumani, 50 ming tanob bo'ladigan bo'lsa hazora deb atalgan, 25 ming tanob bo'ladigan bo'lsa nim yarim hazora deb atalgandi yoki o'sha 15 ming tanob yeri bo'ladigan bo'lsa qoriya deb, qishloq obikori deb atalgan. Undan tashqari 10 ming tanob, 5 ming tanob qilib taqsimlab tashlangan edi yerlar. Endi eng quyi lavozim bu amlokdorlik hisoblanardi. Amlokdorlik tarkibida amlokdor, amin va mirob bor edi. Amlokdor so'zining ma'nosi o'sha mulk yer egasi, mulk egasi degan ma'noni anglatardi va u soliqlarni va tushumlarni yig'ilishini nazorat qilgan va hosilning hisobini yuritgan edi. Amin esa ishonchli, halol odam degani. Uning vazifasi soliq va boshqa tushumlarni o'z vaqtida yig'ish va ariqlardagi suvni ekin maydonlarga taqsimlashdan iborat edi. Mirobning asosiy vazifasi esa suv inshootlarini sozligi bilan shug'ullanardi va ularni suvlarni ariqlarga taqsimlash bilan shug'ullangan edi.
Endi davlat lavozimlariga o'tadigan bo'lsak, eng yuqori lavozim bu Qo'shbegi hisoblanardi. Demak, Qo'shbegi mamlakatning barcha boshqaruv ishlari bilan shug'ullangan, undan keyingi lavozim bu Quyi Qo'shbegi. Quyi Qo'shbegi bu devonbegi edi, mamlakatning moliya va xo'jalik ishlari bilan shug'ullanib borardi. O'sha davrda parvonachi mansabi ham bor edi. Parvonachi mansabi endi faqatgina xabarlarni yetkazish bilan emas, balki qo'shin qo'mondoni vazifasini ham bajarardi. Xususan Ibrohim parvonachi qo'shin qo'mondoni bo'lib Qo'qonni boshqargan, Niyozbek parvonasi esa qo'shin qo'mondoni bo'lib 1804-yilda kelganda Din Nosirbek boshchiligidagi qo'zg'olonni bostirganliklari aks ettirilgan edi. Keyingi mansabdorimiz bu bosh inoq hisoblanardi. Amirning buyruqlarini bajarish bilan birgalikda u kelgusidagi davlat lavozimiga xizmat qiladigan amaldorlarni ham shug'ullanish kerak. Kichik inoqlar bo'ladigan bo'lsa, ular elchilar kelishi, ular bilan shug'ullanishgan va davlat muhri uchun javobgar edilar. Amirning shaxsan xavfsizligi, uning oziq-ovqat masalalari uchun esa To'xsabo javobgar edi va To'xsaboga daromad uchun bir tumani berilardi. Undan tashqari yana qanday lavozimlar bor? Bu shig'ovul chetdan kelgan elchilar uchun mas'ul bo'lgan edi. Dasturxonchi, amir saroyida o'tkazilgan ziyofatlarga javobgar bo'lgan. Miroxur bo'ladigan bo'lsa, otxona boshlig'i, kitobdor kutubxona boshlig'i hisoblanardi. Mehtar, tushumlar, zakotlar masalalari bilan shug'ullangan. Diniy lavozimlarda esa eng yuqorisi bu Shayxul Islom hisoblangan. Fatvo chiqaradigan bo'lsa bu muftiy hisoblanardi. Hukmni esa qozi o'qirdi, qozi kalon. Demak, qozi kalon chiqargan hukmni qanchalik to'g'riligini muftiy nazorat qilib borar edi. Demak, sizlarga beradigan 14-chi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bu mavzuda biz Buxoro xonligining ijtimoiy siyosiy ahvoli, tashqi siyosati, Buxoro amirligining tashkil topishi kabi holatlarni alohida ko'rib chiqdik. Demak, sizlar bilan keyingi 15-chi darsda uchrashguncha. Sog' bo'ling.